Nima yig'layaptilar akamiz? Shunday shu kasal bo'lgandan beri shunday jilaydi. Bu boshqa shu salafan to'shab anaqa qilasizlarmi? Gilam yo'qmi bu Gilam yoqda? bor, gilamning ustiga bu salafan to'shab qo'yibman. Sabab? Bu shu joydan pampers qo'ymasam yozib tashlayveradi. Ha, xo'jayin. Ham yurib ketaveradi. Shu bor, gay bor, gay yo'q qolaveradi. Bu ham bir sinovda. Ha, Opa, shuni Alloh sevgan bandasiga sinov beradi. Agar shu shuni uchun shu salafan to'shab qo'yibman. Birov ham men boshqa uyim yo'q. qarang, xo'jayingiz shunday bo'lib qolgandan beri nima edi? Yaxshi qaraysizmi? Ha? Ha? Yaxshi qaramay bo'ladimi? Bolam, otasi. Yaxshi ko'rasizmi? Ha.